iPhone olib qoladi. Bittasi qizga meni pulim kerak. Tanishgan kunim buvisi sanatoriyaga yotdi. Timati yaxshi bola deb. Men unaqalarni juda Husni Ana qilmayman Seni bilmayman Bilmaysan meni Bilmaysan meni Bilmaysan meni Bilmaysan meni Sevmaysan meni Sevmaysan meni
jarayonni sharmandali holatlari aks etgan. Bir qiz uchun bo'ldi tinchlikmi? Nimaga shunaqa Anaqa mansab ishdan bo'sha bo'lganlar-ku? Qizib bo'lmaganda, agar siz meni rost Ay kerak ma Ya ham ima